Ko'rsatdimda. Shayton bo'lib qo'ygan oladi. Kaltak ham yomonda, katta mana kurkalari bor tong yopganda bitta urib yerga yotqizib qo'yapti-da. Ushlab bitta urganda kurkani. Ho, laq. Formani bor. Endi bu bilaman, sizlar bor, mashalar va ekan. Nima? Bu anavi-da. G'ayratga buyurgan qarasangchi, bitta xashak chiqmadi. Ana unda ishlab Ikkita tovuq shunaqa qoralar. O'g'nolar qaysi oy, Gari? Qaysilar? O'g'nolar. Aprel bular. Bitta mart o'ni. Bu yoqda turibdi bitta tovuq xo'roz. Mana shularning aprelmi? Mana bular. Meni aprellarimni ko'rsang, Gari, bular qanday desam, o, chekkada покрышка ni ustida turibdi-yu. O'sha may, покрышка dagilar mayda. O'shanday, o'shandan ham kichikroq. Unday bor bo'lsa, u Ha? Qaysinday? Xo'roz kam berdi. Yo'q, undan tikkaroq. Yo'q, menda xo'roz yaxshi berdi-yu, bular bunaqa katta emasda man bularing yo'q. Bular xo'roz bo'lib ketgan-u. Yo'q, qanaqa qichqirish? Bular qichqiradi qo'li. Yo'q, menikilar qichqirmaganda hali. Bu Gari. Gari. Bularing qizil saman chiqibdi, ota bittami bularda? Yo'q, ota to'rtta xo'roz qo'shgan. Ha, mana shunaqa mendagi апрельский lar. Bu ham aprelda boshida chiqsa bular. Ha, bu aprel. Mana shunaqa, ha. Bu ko'p kasal bo'ldi, video tashladim, oyoq o'tirib qoldi, hammasi ishlamay mana bo'lib qoldi. Светda. Maydalar.